Ikkita narsa bor birodarlar, insonni, bu mo'min bo'lsin, kofir bo'lsin farqi yo'q. Insonning hayotini jahannamga aylantirib yuboradi. O'tmishiga pushaymon, kelajagidan xavotir. Inson o'tib ketgan ishlarni eslab, pushaymon, afsus, nadomat chekaverar ekan, bugungi kuni rasvo bo'ladi. Inson kelajagida nima bo'lishini o'ylab, kelajak haqida xavotir qilib, siqilib bo'g'ilyapti, bugungi kuni rasvo bo'ladi. Mo'min nima deydi? Bo'lib o'tgan ish bo'lib o'tdi. Alloh xohlagan ekan, bo'ldi, ketdi. Endi kelajakdan nimaga xavotir olmaydi desa, kim aytgani bo'ladi? Onasining qornida inson bolasi o'rnashdi, nutfa ko'rinishida. 120 kunga to'lgan kuni rizqi, ajali yozilgan. Kimga uylanadi, necha pul topadi, qayerda yashaydi, qachon o'ladi. Shunga iymon keltirgan odam Alloh aytgani bo'ldi deb ketaveradi. Ammo hech narsa qilmasdan o'tira olmaydi. Sababini qiladi. Musulmonga yaxshilik kelsa ham, yomonlik kelsa ham musulmonga foyda. Birinchi holatda shukr keltiradi, ikkinchi holatda sabr qiladi. Ikkala holatda ham mo'min agar komil mo'min bo'ladigan bo'lsa, yutuqda qolaveradi. Va bu kimga berilgan? Faqat mo'minga berilgan.